Moskva va Sankt-Peterburg shahridagi yurtdoshlar, o'z avtotrans xizmatidan foydalaning. Avtobuslar Moskva-Toshkent va Sankt-Peterburg-Toshkent yo'nalishida. Xizmatlar arzon va qulay. Qolgan ma'lumotlarni ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib so'rashingiz mumkin. Buxoro viloyatining G'ijduvon shahrida yashovchi fuqaro o'z uyidan 14-asrning 1-yarmida ishlatilgan kumush tangalar to'la ko'za topib oldi. Bu haqda sof.uz ma'lum qildi. Erkin Mo'minov xazinani uy qurilish jarayonida topib olgan va topilmani Buxoro davlat arxitektura badiy muzey qo'riqxonasiga topshirgan. 22 avgust kuni hamyurtimiz tufayli biz Chig'atoy davriga qarashli qadimiy tangalarni qo'lga kiritdik. Tangalarni raqamlab, konservalab, temirga kimyoviy ishlov berish, shundan so'ng ularni baholasa bo'ladi. Bu uchun 2 hafta vaqt ketadi. Bunday tangalar Buxoro hududida kamyob bo'lgani uchun topilmani noyob deb atasa ham bo'ladi, degan nashr muxbiriga muzey rahbari o'rinbosari Jamshid Jalilov.